Ya, assalomu alaykum, do'stlar, YouTube muxlislari hamda kanalimiz obunachilariga har doimgidek seximizdan, mana ko'rib turganingizdek, оптом joylardan narxlarni ham оптом qilamiz. To'g'ay texnoga laykni bosib, kanalga obuna bo'laverasizlar, do'stlar. Stanoylari har xil turidagi стройка ga oid hamma stanoylar mavjud, do'stlar, seximizda. Фасадка desangiz, фасадка, фасадный plitkalarimiz, термофанера degan akalarimiz термофанер larimiz, xohlagan akamizga stanoklari, ko'rib turganingizdek, номер один пеноблок stanoklari, komplekt holatda, yevro qoliplari, ko'rib turganingizdek, полный profil, полный герметика, komplektda uchta qolip, kompressor mikserlari, пеногенератор, раствор bochkasi, tumba, лоток bonus. Akalarga yana bonus, пена lari bonus. Ko'rib turganingizdek, bitta satil пена si 1000 ta blokdan muammo bo'lmaydi. Akalarga yanada yangilik qilib, uchta qolipni uchinchi qolipini перегородка qilib yuborganmiz, akalar. Xohlagan akamiz 20lik xohlasa, bunisini olib qo'ysangiz, aka, 10lik перегородка chiqaveradi. O'rnini almashtirib ishlatsa ham bo'laveradi. Hamda обычный qolip so'raganlarga обычный qoliplarimiz komplekt holatda. Buni bilgan biladi, akalar, lekin обычный qoliplarimizni hamda газоблок stanoklar, mana ko'rib turganingizdek, katta, nima deydi, katta biznes, katta bolalar biznes desa ham bo'laveradi. Manaqa 1 tonnalik suv ёмкость lari hamda tepada suv бачок lari, 100talik tentlari bo'ladi, do'stlar, краник lari, graduslarigacha bor, do'stlar. Ko'rib turganingizdek, suv nasos, qo'yingki, hamma yo'g'i avtomatik suv chiqarib, isitib, o'zi tayyor мешалка ga solib beradi, мешалка da o'zi tayyor aralashtiradi. Краник ini ochib qo'ysangiz bo'ldi, qolipga tayyor tushadi. Hamda mana bunday газоблок g'ishtlari tayyor bo'ladi, do'stlar, ko'rib turganingizdek. Hamda yana yangiliklari zo'rlari uchtasi birda, do'stlar. Xohlasangiz газоблок, xohlasangiz пеноблок, xohlasangiz tomshuvoq lombos stanoylari komplekt holatda. Narxlarni ham kelishtirib beramiz, akalar. Narxlarni telefon orqali adreslarga qarab, manzillarga qarab kelishaveramiz. Aloqa uchun ekrandagi telefon raqamlarimiz. Laykni bosib, kanalimizga obuna bo'laverasizlar. Hammaga rahmat.